Salom bolalar, sizlar bilan Harli va bugun biz video chiqaramiz. Ha, bilaman, bir oy video chiqmadi, lekin shu kuni bo'sh vaqt topib man video chiqaraman va biz videoni boshladik. Va bolalar, bugun biz bitta so'rov o'ynaymiz. Uni ismi knopka topish. Ismidan bilingandek, bu o'yinni biz knopka topamiz. Va biz o'yinni boshladik. Xo'p, level 1 Mineshaft ekan ismi. Va biz startni bosamiz va boshlaymiz o'yinni. Xo'p, bu joylar joy va graviyni qarash kerak albatta. Shu joyda bironta knopka bo'lsa kerak. A yo'q, hech qanaqa knopka yo'q ekan shekilli. Uncha qotadi Minecraft. Xo'p, bu yerda yo'q. Paketni bosib boshqa joyda o'rganib chiqamiz. Xo'p. Bayt. Kichkina uncha eshitma yo'qda. Endi bu yerda nima bo'lardi? Xo'p, baytlarga qo'l sig'maydi endi. Borolmaydi hech qanaqa. Voy, yomon qo'rqinchli-ku bu Steve. Yaxshiyam yurmaydi. Masalan, holat qilib qo'yardi. Xo'p, baytlarga ko'ramiz. Xo'p. Bu joy endi qanaqa? Xo'p, o'tamiz, o'tamiz. Ajoyib sakra-sakra o'tish. Xo'p, baytni ko'rib chiqamiz. Baytda ham yo'q. Bu ham qiyin bo'lishi kerak shu qism ham. Mayli, e'tibor bermaymiz va anavi joyni qarashimiz kerak. Hay, xo'p, baqa keldi. Baqa demak richagni qo'ysa, сразу level o'tira o'ta o'tirashi kerak ishqilib. Xo'p, ungacha qidiramiz. Ana monetda va monetda yo'q. Chunki ana unda обрезка bo'ldi-ku, o'shanda man ko'rib oldim. Просто gapirib turardim. Shu paytlarda qaraymiz. Xo'p. Bu yerda bo'lishi mumkin deb o'ylayman-u, lekin aniq emas. Xo'p. Va yomon jinnilik qilib qo'ydim-da man. Shunaqa ish ham qilamanmi yo? Manga mos emas bu, judayam mos emas. Xo'p, kiramiz va qidiramiz. Devorda yoki потолок da ham bo'lishi mumkin. Xo'p. Qaraymiz, qaraymiz, devorlarda chiqib ketsam bo'larmikan? A, yo'q. Ko'rinib qoldi mana. Вообще devor uzoqdan вообще devorda tursa вообще ko'rinmas ekan. Hop, bosdik. Xo'p, level 2 Netherda bo'ladi albatta. Startni bosamiz, boshlaymiz. Biz shu man lavada bo'ladi deb o'ylayapman eng ko'proq. Lekin bunaqa ham bo'lmasligi mumkin. Xo'p. Voy voy, muncha qiyin bu qism вообще ko'p. Teshiklar yomon ko'p. Bu yerda nima bor ekan? A, yo'q, hech nima yo'q ekan. Xo'p, lavani ichida bo'lishi mumkin, lekin unchalik o'ylamayman. Xo'p, ichiga kirib ko'rsam, a, yo'q, jon ketarkanman va o'lmasam bo'ldi, eng muhimi mana shu. Hop, knopka bosilyapti, demak knopka ichida yo'q, aniq. Xo'p, boshqa joylar qidiramiz. Judayam ko'p joy qaradim, hech qayerda yo'q-da. Mana shu. Стоп. Aytda qanaqadir qanday ko'rdim, ko'zim вообще zo'r-ku, qanaqadir yo'l bor ekan yerda. Xo'p, o'tamiz bu yerga, bu yerga va agar shu yerda knopka bo'lmasa, man nima qilishimni bilmayman. Oh, ana knopka deb bosamiz va keyingi levelga o'tamizmi? Qani? Tezroq bosishim kerak-ku, lekin shu levelni xayrlashaver engine'ni. Bos, ey. Manga o'chirgim kelyapti-yu. Nimaga bu ikkita knopkadan bittasi вообще ku. O'zi shunaqa qiyin qism edi. Undan ham qiyin qilibdi. Qanday ikkita knopka o'zi qanday man o'taman? Qandaydir o'tamizda endi. Man knopka qayerdaligini bilaman-u, lekin shuncha vaqt judayam очевидный joylar qidirib yorib, qidirib yuribman ekan. Вообще bilmagan joylardan qidirsam-ku, mana shu joy вообще bilmagan, hech qanaqa o'zini hech qayerga chiqarmagan joyda edi shu knopka. Mayli, bosdik va uchinchi levelga o'tdik. Tezda knopka yoniga borib bosamiz. Xo'p, bu qishloq. Voy voy-yo, muncha katta. Bu yerda man qanday topaman knopkani? Вообще qiyin-ku. Xo'p. Uyni, mana uyni qaraymiz. Bu yerda hech nima yo'q. Hop, u yerda suv bor ekan, o'sha yerda qarab ko'rishim kerak. Ichida bir nima bo'lishi mumkin. Hop, tushamiz va suzamiz. Hop. Suvda ko'p narsalar yashiradi-ku, hech nima yo'q ekan hozirchalik. Xo'p, ko'p uylar qarab olay, qaytaman. Hop, sandiq bor ekan, buzamiz. Tagida bir nima bor ekan, shu ko'rib qoldim. Buzamiz va voy, shuncha qidirdim, hech nima yo'q ekanda ichida. Shu bitta uyda qiziq narsa bor edi xolos. Hop, ketib boshqa uyga qarasham kerak edi endi. Hop. Men o'ylaymanki, shu uyga kirish kerak. Lekin рычаг kerak edi, xuddi inventarimdaqa. Bu рычаг qayerdan olaman? Balki bochkalardadir. Hozir bochkalar hammasini ko'rib qaytaman. Bochkalarda hech nima yo'q ekan, lekin men bitta narsa ko'rib qoldim. Uni командный блок turibdi. Chotda o'sha yerga parkur qilib chiqish kerak. Men yerdan chiqib bo'lmaydi, men chiqmoqchi bo'ldim. Bu yerdan chiqib bo'lmadi. Xo'p, qayerdan topish kerak shu parkur qiladigan joyni? Xo'p, aniq bu yerda emas, 100%. Bu yerda o'xshamaydi hech qanaqa parkur. Xo'p, o'zi parkur o'tarmikin bilmayman. Balki parkur ham emasdir. Yo'q, parkurda aniq bunaqa narsalar mustaqil qo'yilmasdi. A, mana topildi parkur start. Yaxshimi parkurda yaxshiman, o'shanga bu parkur menga oson. Bemalol o'taraman bu parkurni. Oxana plita turibdi, hozir shu levelda o'tamiz. Bitta sakrab va hech nima bo'lmayapti-ku. Bir nima bo'l. Nima hech nima bo'lmayapti. Ha, mana menga рычаг beryapti ekan u eshik ochgani. Menga uchta рычаг kerak. Maytga qo'ychi. Yo'q, qo'yib bo'lmas ekan. Xo'p, maytga qo'yamiz polga va eshigiga bitta qo'yib ochamiz. Sandiq tagida endi 100% knopka boshqa yerda bo'lardi. Mayli, devorlar qarab ko'raychi, agar uydaqa bo'lsa. Devorlar hech nima yo'q deb sandiqni buzamiz va to'g'ri chiqdi gapim. Mana knopka. Va mana biz 4-levelga o'tib oldik. Ha, yo'q, o'tmadik. Boshlaymiz endi. Voy voy, muncha bu katta level. Nima qanday o'taman? Вообще bu. Voy voy, 1000 yil o'tsam kerak bu levelda. Yomon katta-ku. Xo'p, ozchicha qidiray narsalar o'rganib olay, qaytaman. Xo'p, balki uyda ichida biror narsa bo'lsa-chi, ya'ni kirib ko'raychi, biroz sizlarga ko'rsataman. Va ichida hech nima yo'q ekan, hech qanaqa qiziq narsalar yo'q ekan. Xo'p, qaytaman. Bala shu knopka oticha turibdi, lekin haqiqiy deb o'ylamayman. Mayli, bosib ko'ra olish kerak baribir ham. Yo'q, qanday bu haqiqiy ekan? Hop, 5-level ko'rinmas yo'l. Voy, tushundim shekilli. Voy voy, yo'q, bu вообще qiyin-ku. Bu qancha vaqt o'taman u? Birinchi tushunib olish kerak o'tishni. Voy voy, muncha bu. Tag'in yomon uzun ekan. Xo'p, hech bo'lmasa yarmiga kelib videoni yoqib ko'raman. Chaqacha keldim, endi baqa sakrab o'tib olishimiz kerak. Qaniydi? 1, 2, 3, ketdi. Mandan zo'r yo'q-da bu parkurda. Shunaqa botmanman. Oddiy joyda ham sakralmadim. Voy. Qaranglar, agar shu yerdan sakralmasam, Fayzulloga juda yomon kommentariy yozaman. Fayzullo kommentariyani kut. Yozaman va san judayam xursand bo'lasan. Shu knopkani bosib olibman, video yorug'ligi esda yo'q. Albatta like va подписка bosinglar. Hozir Fayzulloga kommentariy yozgan ko'rasizlar va hammaga xayr.